Hasad arabiy so'z bo'lib, o'zbekcha imloga o'girganimizda arshish, shilish degani. Chunki hasad qalbni archadi. Insonni amalidan savoblarni shilib tashlaydi. Istilohda birovga berilgan ne'matlarga yomon niyat bilan qarab, o'sha ne'matni undan ketib o'ziga berilishini xohlash bu hasad deydi. Bir odamga Alloh bir martaba berdi, ilm berdi, davlat berdi. O'sha odamdan zavol bo'lib, o'sha narsa o'zida bo'lishini xohlashni hasad deydi.